Film bosh qahramonning muzlatgich eshigini ochishi va ismini chaqirib, "Hey, salomchilli!" deyishi va muzdek ichimlik olishi bilan boshlanadi. Keyin shu payt ko'ngilsiz hodisa yuz berdi. Muzlatgich eshigi ochilib qoldi. Bolakay esa bexavotir eshigni mamnun holda yopadi. Buni qarangki, la'nati eshik ko'ngilni xira qilib yana ochildi. Va shu holat takrorlanaverdi. Oxir-oqibat eshik tutqichi sindi. Muzlatgichni ichidan nimalar o'tyapti, faqat o'zi biladi. Xullas, bechara Chilli ming hijolatda bir so'z aytolmadi. Bola esa, "Eh, la'nati, bu kun kelishini bilardim." deb qo'shimcha qildi va pul oldimi ey gapni davom ettirdi. "Mayli Chilli, men bir topshiriq bilan ketishim kerak." va eshik tomon yuzlandi. Bu paytda esa Chilli xo'jayini qo'ldagi yangi muzlatgich reklamasini ko'rib qoldi. U ketganda Chilli xo'rsinib bir amallab o'rindan turadi va eshik tomon harakatlanayotib bir amallab rezetkadan elektrni uzib go'yo uy bilan xayrlashgandek eshikdan tashqariga chiqadi va ko'chada ketayotib yangi muzlatgichni olib uchayotgan mashinani ko'rib qoladi. Uning ustiga maishiy texnika do'konidagi yangi muzlatgichlar va uning reklamasi uning dardini yanada yomonlashtiradi. Muzlatgichlar uning holiga kular ekan, u jimgina yo'lida davom etadi. Bolakay esa uyga qaytadi va muzlatgichni yo'qligidan xavotirlana boshlaydi. "Yo'q, Chilli!" deb baqirib yig'laydi. Chillini esa yo'lda yomon sarguzashtlar kutib turardi. U mashinalar turtkisidan rasmlarini uchirib yuboradi va yo'l yoqasidagi ishdan chiqqan muzlatgichni ko'rib, "Meni ham holim shunaqa bo'ladimi?" deb o'rsingancha yig'lab yugurib ketadi. Bolakay esa yo'ldan rasmlarni topadi va yangi kibrli muzlatgichlardan Chilli haqida so'raydi. Ular esa gerdayib yuz burishadi. Kichkintoy muzlatgich esa unga yo'l ko'rsatadi. Chilli esa bu paytda yig'lab muzlarni to'kib musurlar to'kiladigan yerga kelgan edi. U baland joyga chiqib yetim qolgan bolakaydek o'tirib qoladi va egasi bilan tushgan so'nggi rasmini ko'ksidan olib bir xo'rsinib shamolga uchirib yuboradi. Buni qarangki, bolakay uni topib kelibdi va rasmni ushlab uning oldiga keladi. "Chilli, nima qilyapsan?" deb savol beradi. Chilli esa qog'ozga ishora qiladi. "Nima bu?" deb bolakay jurnalni ko'rsatadi. Chilli esa undagi muzlatgichlarga ishora qiladi. Bola esa, "Yo'q, men seni ularga hech qachon alishtirmayman" deb boshqa betga tutqich e'loni bor betni ko'rsatadi va Chillini xursandchilikdan boshi osmonga yetadi. Uyga qaytib, uni tuzatish bilan film poyoniga yetadi. Bizda esa hozircha shular. O'zingizga chiqargan xulosangizni erinmasangiz kommentariyada yozib qoldiring. Xayr ko'rganda ko'rishguncha, sog'u salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esdan chiqmasin.